I still won't. No, I don't take shit. I got no love for the fakes. If you want to play tough, then want to hate this, I'll show mother. I don't ever slow walk. Assalamu alaykum, abunachilar, kanalımıza təkrar qoşub gəlmisinizlər. Xudohxalasə bu gün yana bir yangi vakansiyalarimiz bor bu vakansiyalarni yetkazmasdan oldin doimgidek yana kanalimizda yangi bo'lsalaring kanalimizga obuna bo'lib qo'yishlikni unutmanglar va bundan tashqari boya doimgidek bizga bog'lanishlik uchun mana shu instagramdan yoki bo'lmasa mana shu nodirbek e, telegram silkamizni yozsalaring albatta chiqadi mana shu nodirbekka ham to'g'ridan bog'lansalaring bo'ladi bu vakansiyalar bo'yicha va bundan tashqari sayohat olami telegram guruhimiz ham bor bu guruhga kirsalaring ham Nodirbek agar silkasi chiqmaydigan bo'lsa mana shu gruppaga ham qo'yilgan silkasi shu ustiga albatta kiradi hop endi asosiy bir maqsadga o'tadigan bo'lsak bugungacha judayam bir ko'p vakansiyalarni chiqarganman albatta bularni ba'zilari aktiv ba'zilari to'lib bo'lgan ba'zilari hozirgacha davom etyapti odam olishlikka e, xabarlaring bo'lsinki va bundan tashqari yana e, hozirgi kunda bolgariyaga inyapi xudo xohlasa bahordan e, alloh nasib qilsa serbiya ham yana takror boshlanadi bundan ham xabarlaring bo'lsin va polshaga ham davom etyapti azizlar polshaga litvaga bu davlatlarga ham ye kategoriyaga E, litvaga bo'lyapti polshaga ham e, har turli ishlarga bo'lyapti va bundan tashqari polshada e, insonlarning misol e, litva litovskiy ID kartalari bo'lsa yoki bo'lmasa xorvatiyani id kartalari e, shunga o'xshagan e, bir e, bir viza yoki viza bilan kelgan yani insonlar bo'ladigan bo'lsa ularni ishga yerlashtiryapmiz ya'ni bundan ham xabarlaring bo'lsin azizlar Xo'p, endi asosiy bir maqsadga keladigan bo'lsak asosiy maqsad xudo e, xolasa bahordan ya'ni aprel oyidan bolgariyada yangi vakansiya bor mana shu vakansiya bo'yicha bir yuz qirq kishi bizdanyani talab qilinyapti e, bu ishlarni hozir sizlarga men tushuntirib o'taman erkak va ayol kishi yosh ham mana shu ellik besh yoshgacha bo'laveradi xabarlaring bo'lsin rus tilini albatta bilish kerak bo'ladi ingliz tilini biladigan bo'lsalaring yana yani, ham yani bir o'zlaringga e, plyus tomonlari bor oyliklarni ham plyus tomonlari bor ho'p besh yulduzlik mehmonxonalarda bir yuzi qirq kishi kerak bo'ladi har xil ishlar mehmonxonaga ya'ni mehmonxona butun okeanni dengizni ko'rib turadigan shunaqa bir sohilni bo'yida mehmonxonaga ofitsiantlar kerak bo'lyapti va bundan tashqari barmenlar kerak bo'ladi E, barcha ishchilar ya'ni e, ishxona iş ishchilari uchun ovqat qiladigan bir povarlar shef pоваrlar va povar yordamchilari albatta kerak bo'ladi bundan tashqari azizlar xonalarni butun shu xonalarni tozaligiga qaraydigan yani, uborkachilar ham kerak bo'ladi xabarlaring bo'lsin azizlar chemadon va yuk tashuvchi shu nimalarga ham ishchilarga ham albatta ehtiyoji bor ekan bu bu ya'ni nimani e, mehmonxonani albatta mana shu chemodanlar ya'n yuk tashuvchi to'g'rirog'i yuk tashuvchi insonlar ham albatta bunga kerak bo'ladi ish grafigi sakkiz soat bo'ladi ba'zi vaqtlari o'n soatgacha ham bor albatta va haftani besh kunida ish bor dushanbadan to jumagacha shanba yakshanba kunlari dam olish kunlari ham bo'ladi va ba'zi vaqtlari smena bilan olti ya'ni shanba kunlari ham ish vaqtlari bo'lib qolishligi mumkin va bir kun haftada bir kun dam olish ba'zilarda bor ikki kun dam olish nimalari ham bor oylik ish haqlariga keladigan bo'lsak azizlar men doim mana shu bolgariya videolarimni hammasida почти aytib o'taman Oyliklari jo unaqa bir oshiqcha darajada ko'p emas lekin vaqt soati bilan kelib sekin sekin oyliklari albatta ko'tariladi Ha, buni e, albatta hamma ham yaxshi bilsa kerak Xo'p, oyliklariga keladigan bo'lsak 500 yevrodan e, boshlaydi to shu 650, yuz ellik ba'zi yerlarda olti yuz ellik yevrodan boshlaydi to ming bir ming ikki yuz yevrogacha ya'ni ishizga qarab albatta yana ko'proq ishlaydigan bo'lsalaring kelibboq haligi shu və ish iş vaqtida ishlaydigan insonlar bo'ladigan bo'lsa sakkiz soat menga yetadi yoki bo'lmasam o'n soat menga yetadi deydigan insonlarga mana shu besh yuz yevrodan to 650 yuz ellik yevrogacha beradi endi hali haligi shanba kunlari ham ishlaydigan insonlar bo'ladigan bo'lsa bu bularniki borib borib 1000, min, 1200 min ming ikki yevrogacha ham chiqadi bundan ya'ni xabarlaring bo'lsin ya'ni ko'proq albatta ishlaydigan bo'lsangiz ko'proq oylik olasizlar yo'l xarajati e, albatta tekin qilib beriladi sizlarga besplatni kelasizlar buni chiptalarini e, butun hammasini qilib beriladi ish beruvchi tomonidan albatta bu narsalar qilib beriladi yotoq joy albatta beriladi uch mahal бесплатный ovqat beriladi ya'ni bundan xabarlaring bo'lsin va bundan tashqari resepshen va ofiциант ishida bermen ishida va oshxonada faqatgina shu staji borlar qabul qilinadi qolgan ishlarda kamroq staji bo'lsa ham albatta problemasi yo'q lekin mana shu hozirgi yuqorida ta'kidlab aytib o'tgan shu vakansiyalar bo'yicha bularga staj albatta bo'lishi kerak azizlar rus tilini albatta bilishlari kerak bo'ladi ingliz tilini ham ingliz tilini ham bilsa yaxshiroq albatta azizlar bundan ya'ni xabarlaring bo'lsin ya'ni imkoniyatlaring ham ko'proq bo'ladi ko'proq bir yengil ishlarda ishlashlaring mumkin va bundan tashqari ya'ni imkoniyatlari ham oylik e, masalasi bo'yicha ham imkoniyatlari ko'proq bo'ladi xabarlaring bo'lsin ish aprel oyidan albatta azizlar boshlanadi sentyabr oyida ish tugaydi ish tugashiga ikki oy qolganda albatta e, nimaga bolgariya bunga beriladi keyin biliblar-ki, undan keyin polshadan har turli ishlar bo'ladigan bo'lsa polshaga sizlarni yana boshqa bir ishlar ishlarga taklif qilinadi agar xohlovchilar bo'ladigan bo'lsa shu polshaga ham kelishlari mumkin ana shu bolgariya vitnajestvasi bilan yo'lini qilib o'tib kelsa bo'ladi va polshaga ham A, bundan keyin polshaga ishga yerlashtiriladi u ishlar doimiy bo'lib ketadi keyin butunlay shu yevropada qolish imkoniyatlari bor mana shunaqa qilib ishlab yurib va polshani vi qilib beriladi ya'ni bundan ham xabarlaring bo'lsin azizlar albatta doimgidek yana aytamanki mana shu vakansiyalar bo'yicha qiziqqan insonlar bo'ladigan bo'lsa to mana shu men aprel oyigacha проблема emas shu i̇şte, aprel oyigacha dokumentlarni topshirib to'lovlari bo'lsa albatta to'lovlarni qilib nima qilib turaverasizlar mana shu şey, aprel oyidan xudo xohlasa qabullar boshlan yana bundan xabarlaring bo'lsin qilib berishligi ya'ni xizmat haqqi ya'ni sizga ketadigan rasxodlari to'plam xizmat haqqi bir ming 200... ikki yuz dollar bo'ladi ya'ni bundan ham xabarlaring bo'lsin yana kimlardir haligi aytib o'tiribdi misol ba'zan ko'rib qolaman mana shu videolarni chiqarganimda inglizcha bilganlar o'zbekistonda ham ikki ming dollar topyapti ming dollar topyapti bir yarim ming dollar topyapti deb ertaklarni aytishyaptiyu haligi nima deydi bekorchi gaplari gapiryaptida qani hozir o'zbekistonda ming dollar bir ming ikki yuz dollar topayotgan odamni o'zi yo'q bunday olib qarasangiz uch yuz dollarga ja ko'p bo'lib ketsa 350 yuz ellik dollarga ja, professional ustalar oyiga ishlab yuribdi unaqa ertaklarni kelib bu yerda haligi kommentariyalarga yozishni hojati ham yo'q deb o'ylayman azizlar mana shunaqa kelib yozadigan insonlar bor shularga ham albatta javobim shuki agar o'zbekistonda agar haqiqatdan ham agar gapingiz to'g'ri bo'lib bir haligi istisnoyi bo'lib mana shunaqa qilib bir ishlayotgan insonlar bo'lib qoladigan bo'lsa albatta bularga tavsiya tavsiya qilmayman bu ishlarni o'zbekistonda ham mana shu ming dollarini bir ming ikki yuz dollarini ishlab yuraversin menimcha uh, hattoki o'qituvchilar ham kerak bo'lsa vое ham mana shu davlat ishida ishlayotgan insonlar ham qancha qancha insonlarni men ko'ryapmanki rossiyaga borib rossiyada ishlab yurishibdi agar o'zbekistonda haqiqatdan mana shu oyliklar bo'lganda rossiyaga borib bunaqa qilib qiynalib ishlab yurmasdi deb o'ylayman azizlar u bekorchi gaplarni ertaklarni hamma yozaveradi hamma gapiraveradi bular haligi o'zi alam qilib yurgan insonlar ya'ni qaraydi yevropaga kelolmayapti chiqyapti bizga ba'zi vaqtlari aka deydi meni pulim yo'q deydi qilib bering palon qilib bering uston qilib bering endi albatta bizni ham imkoniyatlarimiz yo'q shu so'ralayotgan firma tomonidan qilib berayotgan tomonidan mana shu menejerlar tomonidan so'ralayotgan pullarni albatta shu rasxodini qilib bersa albatta qilib bera olamiz bo'lmasam hech kim hozirgi kunda shaxsan meni o'zim cho'ntagimdan qilib beradigan vaziyatda emasman azizlar unaqa inson ham emasman men hali haliberib bo'lganim ham yo'q ja unaqa bir oshicha darajada pulim ham yo'q o'zimga yarasha pulim bor xolos shuning uchun h m xabarlaring bo'lsinki kelmoqchi bo'layotganlar albatta bemalol chiqaverasizlar hali bekarji gaplarni yozishni hojati yo'q deb o'ylayman hammalaringdan alloh rozi bo'lsin inshaalloh keyingi yana videolarda ko'rishguncha allohni panohiga bo'linglar sog' salomat bo'linglar